To'rt tomoni farovon mamlakat bo'ladi, hukmdorim. Ko'prik ham quramiz. Qayerga, hukmdorim? Bo'g'ozga, posho. Muhandislarga chizmalarni tayyorlatdik. Yer ostidan o'tish joyi. Dengiz ostidan. Orzu deysizmi, hukmdorim? Balki orzudir, posho. Balki bunga umrimiz yetmas. Lekin xalqqa xizmat uchun nima qilsak ham kam. Shunday emasmi? Deraza ochganimda baxtiyor xalqni, obod yurtni, tinmay ishlayotgan fabrikalarni ko'raylik, posho. Inshaalloh, hukmdorim, inshaalloh. Bizning orzuyimiz bolalar va ayollar xavotirdan xoli bo'lgan yurt bo'lsin. Maktablarda yoshlar ilm o'rganishiga hech qanday to'siq bo'lmasin. Odamlarning o'rtasida dushmanlik yo'q, qamoqxonalar yopilgan, jinoyatchilar qolmagan, qish payti hammaning o'chog'i yongan. Mana shunday yurt bo'lsin, posho. Inshaalloh, hukmdorim. Azonimiz yangrab, bayrog'imiz osmonda hur hilpirasin deb orzu qilaman, posho. Moviy osmon salom berib tursin bayrog'imizga va azonimizga. Yana shuni istaymanki, posho, sevgan sevgiliga yetishsin. O'rtalariga tirikchilik dardi kirmasin. Hatto hayvonlar ham rizqsiz qolmasligini, och qolmasligini xohlayman. Daraxtlar ham bezovtalanmasin. Daraxtga suyanmang, quriydi. Devorga suyanmang, yiqiladi deganlar uyalsin. Daraxt qurimasin, devor yiqilmasin, posho. Inshaalloh, hukmdorim, inshaalloh. Biz kelamiz, posho. Biz kelamiz. Qari kampirning uyida sho'rva qaynamasa, biz kelamiz. Biz boramiz, posho. O'sha qozonda sho'rva qaynaydi. Qora tanli afrikalik bolalar zolimning miltig'i ostida ezilayotgan bo'lsa, biz boramiz, posho. O'sha miltiqning zulmidan o'sha bolani biz qutqaramiz. Dengiz o'rtasida, to'lqinlar orasida bo'ron ostida qolgan baliqchi yolg'iz qolsa, uni biz qutqaramiz. Bahonamiz yo'q. Sharqiy Turkistonda turklar bor. Agar ularning bayroqlari ozod hilpiramasa, bu bizning aybimiz. Qrimda azon ozod o'qilmasa, posho, biz boramiz. Xalq sifatida boramiz, davlat sifatida boramiz. O'sha yerda azon o'qitamiz. Balki umrimiz yetmas. Lekin posho, bolalarimiz borishadi. Ular bora olmasa, nevaralarimiz boradi. Ular ham bora olmasa, ularning nevaralari borishadi. Ammo biz boramiz. Orzuyimiz, maqsadimiz, qasamimiz bu. Shundayki, posho, bayrog'imiz hilpiragan joyda yagona hukmdor tinchlik bo'ladi. Zolim yo'q bo'ladi. Haq g'olib bo'ladi.